Da, misli ko'rilmagan ijobiy ishlar amalga oshirildi va hanuz izchil davom etmoqda. Yosh avlodni ijtimoiy jihatdan shakllantirish, ularning intellektual va ijodiy qobiliyatlarini namoyon etish, ilm-fan yo'nalishidagi salohiyatlarini kamol toptirish yo'lida tashkil etilgan Yoshlar ishlari agentligi ham yurt kelajagi bo'lmish o'g'il-qizlar uchun katta hayot yo'lini yoritguvchi mayoq bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Joriy yilning 7-sentyabr kuni Olmaliq shahrida foydalanishga topshirilgan yangi yoshlar markazi ham kelajak avlod uchun ko'plab imkoniyatlar eshigini ochadi. Bugun Olmaliq shahridagi yoshlar markazini kapital ta'mirdan chiqqan holatida mana ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Bugun bu markazga kelib men o'zim yoshlar tashkilotini o'tgan davrlarini esladim. Chunki o'sha sobiq yoshlar tashkiloti Kamolot yoshlar ijtimoiy harakati davrida mana shu noturar bino yoshlar tashkiloti balansiga o'tkazib berilgan edi. O'sha davrda men demak kengashda raisi bo'lib ishlaganman. Undan keyin yoshlar ittifoqida xuddi shunday lavozimda faoliyat yuritgan davrimda biz ochig'ini aytish kerak, biz o'zimizni xonalarimiz, binolarimiz yo'q edi, bo'lmagan edi. O'shanda biz sardorlarimiz bilan, yoshlarimiz bilan qayerda, qaysi xonada o'tirishni bilmasdan hali u binoga, hali bu binoga ijarada turishga yalinib yurgan paytlarimiz juda ko'p bo'lgan. Shaxsan o'zim mana shu binoda o'sha davrda o'sha mablag' ajratilmagan, imkoniyati bo'lmagan yoshlar bilan birgalikda hashar yo'li bilan ta'mirlab, qo'ldan kelgancha ana shu binodan, eski binodan foydalanib o'tirishga majbur bo'lganman. Lekin mana qarang, bugun bu binoni ko'rinishi bir juda ham ajoyib holatga keldi. Yetarlicha mablag' ajratilib, mana yoshlarimiz tashabbus bilan Open Budget loyihasi orqali g'alaba qozonib, mana shu binoni zamonaviy holatga keltirishga erishildi. Bu nimadan dalolat beradi? Barcha sohalar qatori yoshlar tashkilotining ham kechagi va bugungi kunida juda katta farq bor. Va bugungi yoshlar uchun yaratilayotgan sharoit imkoniyatni mana shu yerdan ham taqqoslash mumkin. Endi yoshlar tashkiloti mana bemalol IT to'garaklarini ochishda, kutubxonalar, shaxmat, shashka to'garaklarini tashkil etishda bo'ladimi? Yoki umuman olganda boshqa yoshlarni kasbga o'qitish sohasida bo'ladimi? Yoki yoshlar shtablarini tashkil qilishda bo'ladimi? Endi haqiqiy ma'noda o'zini uyiga ega bo'ldi desam to'g'ri bo'ladi. Meni tilagim bu bino, bu yaratilgan imkoniyat va sharoitlar, hurmatli prezidentimiz tomonidan berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalanib viloyat va shahar rahbariyatini ishonchini, xalqimiz ishonchini oqlab, yoshlar tashkilotining vakillari, jumladan yoshlar ishlar agentligining shahar bo'limi yetakchilari albatta belni mahkam bog'lab, o'sha sidqi dildan xalqimizga xizmat qilishda davom etishi kerak. Men bu bino bilan yoshlar ishlar agentligini va Olmaliq shahrining barcha yoshlarini tabriklayman va yoshlar markaziga chorlab qolaman. Yurtimiz baxtiyor yoshlar mamlakati desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Zero aholining qariyb 64%ini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etadi. Bugun ularga ko'rsatilayotgan e'tibor, yaratilayotgan shart-sharoitlar ertaga o'zining ulkan yutuq va natijalarini berishi shubhasiz. Ochilish marosimida so'zga chiqqanlar ham jamiyatning faol qatlami sifatida e'tirof etiluvchi kelajak avlodga, yurt ravnaqini ta'minlovchi katta kuch, davlatning strategik resursi sifatida qaralayotganligi bejiz emasligini ta'kidlab o'tdilar. Yoshlar bu bizning kelajagimiz. Barchamizga ma'lumki, bu yil 2024-yil muhtaram prezidentimiz tomonidan yoshlar va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilindi. Shu munosabat bilan bugun Olmaliq shahrida yoshlar markazi ochildi. Yoshlar markazida yoshlar bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha turli xil to'garaklar, har xil tadbirlar bo'lib o'tadi. Bu bilan butun Olmaliq shahridagi yoshlarni keladigan joyi tayin bo'ldi. Biz yoshlar uchun xizmat ko'rsatamiz bu to'garaklar bilan. Yoshlar bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga qaratilgan to'garaklarimiz tunu kun yoshlarimiz uchun xizmat qiladi. Tantanali marosimda 5 tashabbus olimpiadasi g'oliblari hamda bir guruh faol yoshlar tashkilotchilar tomonidan diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Jozibali kuy-qo'shiqlar yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Yangi markaz yoshlarga o'z salohiyatlarini yuzaga chiqarib, shaxsiy va kasbiy rivojlanishi, jamiyat hayotida faol ishtirok etishlarida turli xizmatlar va loyihalarni taqdim etadi.